Uyimni kalitini yo'qotib qo'ydim. Senikida uxlasam maylimi? Menga desa uying yonib ketmaydimi? Uying shinam ekan, qayerda yotsam bo'ladi? Ko'chada. Ha, seni shu odatingni yaxshi ko'raman-da, hazilkash. Bo'pti, yo'qol endi, men bu yerda uxlayman. Tunda har xil ovozlar eshitishing mumkin, lekin qo'rqma. Men buvim bilan uxlardim. U shunaqangi xo'rak otardiki, xuddiki kimdir to'ng'izni bo'g'izayotgandek eshitilardi. Agarda Kechirasan, u shunaqangi ovoz chiqarardi. Agarda oq kiyimli, dahshatli tabassum bilan turgan narsani ko'rsang, qo'rqmaslikka harakat qil. Birinchi qoida: shovqin qilma va u senga gapirsa, e'tibor berma, javob ham qaytarma. Agarda u sen tomonga yaqinlashsa, shunchaki ko'zingni yum va ko'rpani tagiga kirib ol. Suv ichgim kelib qolsa-chi? Keyingi qoida. Bo'ldi, qolganini o'zim amallayman. Tunda har xil ovozlar eshitilarmish. Dadosh, Havo, nima qilyapsan? Yig'laganim yo'q.